Rost universitet bu. Talaba bo'lish orzusidagi yoshlarni 100% talaba bo'lishini kafolatlovchi kompaniya sanaladi. Rossiyaning va mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkilotining top 1000 talabaga kelgan oliygohlarida siz orzu qilgan mutaxassislikka ega bo'lishingizda sizga 100% kafolat beradigan kompaniya hisoblanadi. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Orzuingizdagi oliy ma'lumotga ega bo'ling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutadigan kanal turfoldim. Xabaringiz bor. 28 mart kuni Rossiya va Ukraina delegatsiyalari bu safargi muzokarasini Istanbulda o'tkazishga kelishgan edi. Biroq 28 mart kungi Kreml rasmiy saytining hamda RIA axborot agentliklarining xabarlariga ko'ra, Ukraina va Rossiya delegatsiyalari o'rtasidagi urushni to'xtatishga xizmat qiladigan muzokarasi boshlanmasdan oldin to'xtatilgan. Vladimir Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskovni aynan shu muzokara bo'yicha bergan bayonotiga ko'ra, Rossiya delegatsiyasi 28 mart kuni Turkiyaning Istanbul shahriga muzokara uchun yetib borgan. Ammo mazkur hal qiluvchi deya e'tirof etilayotgan muzokara 29 mart kuniga qoldirilgan. Dmitriy Peskov hozirda o'ta muhim masala sifatida qaralayotgan bu muzokarani aynan nima sababdan 29 mart kuniga qoldirilganiga izoh bergan emas. Bilmasangiz aytishimiz mumkin. NATOning shtab-kvartirasi rasidagi nutqida Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdogan Ukrainani Rossiya tomonidan qo'yilgan 6 ta shartining 4 tasiga to'liq rozi bo'lganini va 2 tasiga umuman qarshi chiqqanini ma'lum qilgan edi. Taxmin qilish mumkinki, 28 mart kuniga rejalashtirilib, 29 mart kuniga qoldirilgan tomonlarning ushbu muzokarasida xuddi shu Ukraina tomonidan qabul qilinmagan shartlar keng muhokama qilinadi. Endi Ukraina urushi soyasidagi bugun bugungi kunning eng muhim va kutilmagan xabarlaridan biri bo'lmish Yaponiyaning Rossiyaga qilgan to'g'ridan-to'g'ri ochiq tahdidi haqida so'z yuritamiz. 2022-yilning 26-mart kuni Yaponiya parlamenti Kuril orollari masalasi bo'yicha Rossiya bilan shartnomani imzolash masalasini ko'rib chiqqan va unda Yaponiya parlamenti yuqori palatasining vakili sanalmish Muneo Suzuki Yaponiya hukumati Rossiya bilan Kuril orollari bo'yicha shartnomani imzolashi bu Kuril orollaridan Yaponiyaning butunlay voz kechishidir deb ta'kidlagan. Shu boisdan Muneo Suzuki'ning gaplaridan so'ng Yaponiya parlamenti Rossiya bilan Kuril orollari bo'yicha umuman muzokara olib bormaslikka qaror qilgan. Endi shu gaplarni xalq tushunadigan tilda soddaroq qilib tushuntiramiz. Diqqat bilan eshiting. Yaponiya yuqori palatasining vakili Muneo Suzuki'ning gapidan keyin qabul qilingan qarorga ko'ra, Rossiya bilan Yaponiya o'rtasidagi do'stona aloqa iplarining barchasi uziladi va Yaponiya o'zining Kuril orollariga da'vogarlik huquqini talab qilishdan qaytmaydi. Bu degani, agar Rossiya Kuril orollariga bo'lgan Yaponiyaning da'vosini qabul qilib, bu masalaga xalqaro maydonda yechim topmasa, Yaponiya hukumati rasman hozirgi kunda Rossiyaning tarkibiga kiradi degan Kuril orollariga da'vogar davlat bo'lib qolaveradi va Rossiya bilan Yaponiya o'rtasida shu Kuril orollari sababli xohlagan paytda to'qnashuv yuz berishi mumkin degan gapdir. Xuddi shu boisdan 27 mart kuni Rossiyaning Yaponiyadagi favqulodda va muxtor elchisi Mikhail Galuzin Tokiodagi Yaponiya tashqi ishlar vazirligiga chaqirtirilgan va unga Yaponiya hukumatini Kuril orollariga rasman da'vogarlik qilayotgani to'g'risida nota berilgan. Interfax axborot agentligining ma'lumotlariga ko'ra, Yaponiya bosh vaziri Fumio Kisida Moskva bilan shu Kuril orollari bo'yicha muzokaralarni Ukrainaga Rossiya harbiy operatsiya boshlab yuborgani uchun vaqtincha to'xtatib turgan. Biroq, Yaponlarni nima uchun Ukraina urushi davom etayotgan bir paytda bu masalani ko'targani Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovni aytishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlarining bosimi bilan amalga oshirilgan bo'lishi kerak. Sayyoramizning barcha nuqtalaridagi shu urushlar olovini tezroq o'chishiga va hamma yerda tinchlik qaror topib, urushlar o'rnini ommaviy bayramlar egallashiga, sahroyi kabrdagi qum zarralariday ko'pdan-ko'p umidlar bog'lab, roligimizga yakun yasaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.